Assalomu alaykum. Bugun bizga bunday ikkita telefon zakaz qilishdi akalarim. Bittasi ejamga ekan, bittasi bakamga ekan. 15 Pro Max 512 talik, 256 talik natural. Baka, yuzimni tortma dedi. Bakam, yuzini tortmaymiz. Bismillah. Eja, siz ochib berasizmi? Bitta bir ochingchi. Hamishagidek стекло, чехол lar bizga подарка. Bunday blok qo'shib olyapti. Original blok. Bismillah. Vau. Yomon, a? Цвет i? Aytasan, a? Eja, yoqdimi sizga? Aka, buni ochmaymizmi? Yo buni uyga ochasizmi? Хорошо, bundan ochamiz. Bag'ini ochasiz. Mashalloh. Bismillah. Vau. Просто супер. Kimgadir shunaqa telefonlar kerak bo'lsa, Aziya.